Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlar. Kiring uyga, opa. Yo'q, rahmat, rahmat. Shoshib turdim. Ha, kirsangiz bo'ladi. Bir iltimos bilan chiqdi. Xo'p. Qizingizni taqinchoqlarini berib turing, iltimos. Voy, nimaga edi o'zi, tinchlikmidi? Ha, tinchlik. Qizim kechki payt katta bir yig'inga boradigan edi. Shunga so'rab o'tirdim, o'rgilib ketdim. Ah, shunaqa deng. Ha, keyin qo'shnijon nima deyishga ham hayron haligi. O'zingizni tili taqinchoqlaringiz bor-u? Ha, bor, bor. O'shalarni ham berib turing o'zimga. O'zingiz ham boradigan joyingiz bormi, opajon? Kechki shu gapim bor edi, shu borganimda bir mana e'tiborini torting, o'rgilib keting. Shunaqa dushmanlarim alamidan bo'lsin. Qizingiz o'zini yolg'iz jo'natib yuborasizmi? Hoy. Qiziq sizga. Ha, bor yermidi uni? Bor kelaveradi. Mayli, yo'q, endi sizga bilasiz, opajon, yo'q deya olmayman. Rahmat, o'zim o'rgilay sizdan, rahmat. Qizim? Kapa. U qo'shni qizini go'zallik tanloviga jo'natyaptimi, yo bo'lmasam kuyov ko'rganimi? Endi dada, qo'yavering. Bechora sho'rlik qiziga 3 ta joydan sovchi kelgan. Lekin birontasi ham qaytib kelib eshigini taqillatishmadi. O'shaning uchun shunisida baxt ochilib ketsin deyman, deyish qilib. Ha, oxiri bahayr bo'lsin. Otaxon bu gaplarni eshitib, ularni ortidan kuzatib qolar ekan. Qo'shnisi Ibrohimning qizi tarbiyasidagi o'zgarishlar bejiz emasligini angladi. Bunda oiladagi muhit, tarbiya asosiy sabab bo'layotganini tushunib yetdi. Alo. Ha, o'rtoqos, ketyapman. Toy qiz. Qayerga ketyapsan? O'qishga. O'qishga? Ha, o'qishga. Mana shu ahvolda ketmoqchimisan? Ha, nima qipti? Zamonaviy moda yo'q bu hozir. Sumkang ahvolini qara. Nima qipti? Taqinchoq kim olib bersanga? Oyga. Oying? Ha. Shu oying meni kuydiradi-da. O'qishga ketyapman dedi. Hey, hey, o'qituvchilardan gap eshitmaysanmisan? Yo'q, oying biladi hammasini. Qiz tushmay gura. Dadamdan zo'rg'a ruxsat so'radim. Ha, boraman. O'qishgami? Darsga kirmayman-ku. Ha, boraman, hozir olmasa. Hay, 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 qizim. Ha, nima gap? Bu nima yurish, qizim? Ha, bu yerda yoshi kattalar. Yoshi ulug' qo'shnilar turibdi. Ha, odob qani? Salom qani? Ha, odob bu unutish kerak emas-da. Assalomu alaykum. Iye? Bu qanaqa salom berish? Assalomu alaykum deyiladi qizim, to'liq. Assalomu alaykum. Bu boshqa gap qizim. Qarang, otaxon. Bu yoshlar shunaqa bo'lib ketishdi-da. Uzraman, shoshturgandim. Men bitta amakila boqtirmoqchi edim, Lexi o'qi. Qo'shni amakila kim bo'ladi boshqa? Qiz chiqib ketayotganda qo'lida telefon bilan qatga ketyapti. Darsiga yetib bordimi? O'qituvchilari qabul qildimi? Shu darsni yaxshi o'tayaptimi? Chiqaqa ketmadimi deb qizni ota-onasi ushab turish kerakki, qatdan kelyapti, qatga boryapti. Endi hozirgi qizlar ko'chaga chiqib o'qishligi kirishmaydi. Telefonlashib o'rtoqlarimni dugonalar bilan kafelarga borishadi, kinolarga borishadi, qanaqadir bir bo'lmagan yig'inlarga borishadi. Shuni orqasidan beti qattiq bo'lib ketyapti. Nimaga bu narsalarga beparvo bo'lsa?
Ay, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz opa? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Bir toza havoga chiqdim. Ha, yaxshi o'tirgandim. Ha, aytgancha kechagi serialni ko'ra bildingizmi hammasini? Ram bachkana qovarishibdi. Umuman ko'rgim ham kelmay qoldi. Ha, yo'q, siz ham ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Hamon ham ko'raman deb shu serialni shu desangiz, voy qozonda turgan ovqatim ham yodimdan chiqib ketsa deng. Voy, ovqatni tagi olib, qop qora ko'mir koniga aylanib ketibdi-ya, opa. Hididan sezmadingizmi? Sezmabman, opajon, nimasini aytasiz? Voy, erim ishdan kela solib, uyni boshiga ko'tarsa bo'ladimi? Yonlariga onasi ham qo'shilib oldi. Shular menga serial ko'rsatadimi? Voy, armonda qopsiz-da, bo'lmasa seriallarni ko'ra olmagan bo'lsangiz, endi ertalabgacha siqilib chiqarkansiz-da. Ertalab paftor beradi, ko'rib olasiz. Shunda ularning yoniga yana bir qo'shni ayol kelib qo'shildi. Keling, Madinaxon. Voy, yaxshimisiz? Madinaxon, sizni rahmat, chiqib turibsizlarmi? Mayli bo'lmasa, sizlar serial haqida gaplashib turinglar bo'lmasa, men bir aylanib kelay bo'lmasa. Mayli, chiqing. Sog' bo'ling. Ular qo'shni ayolni kuzatib qolarkan, yana har doimgidek seriallar kimning qanday kuylak yotgani kabi o'triklarni uzoq gaplashdi. Ayollarning har bir kuni shunday o'tardi. Eng yomoni, bu mavzular uyda ham davom etardi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Yaxshimisan? Rahmat. Rahmat. Yaxshi yuribsanmi? Oilang tinchmi? Bolalaring yaxshimi? Rahmat, shukr. Qani, bir piyola choy ichamiz? Choyni qo'ya tur. Biz boshqa maqsadda keldik. Eshitaman. Xo'sh. Tunu kungi gap. Menga qara. Qizingga qachon qaraysan? Qachongacha qizing shu ahvolda yuradi? Yana o'sha eski gapmi? Eski gap. Bu eski gap to'xtamaydi. Ha, zamon o'zgargan. Odamlar boshqa kiyinyapti. Mana atrofni qarang. Har bitta qizim bor. Chiroyli kiyinib yursa nima qildi? Menga qara. Zamonni joyiga qo'y. Zamon joyida turibdi. Odamlar o'zi o'zgarib ketdi. Ha? Shuncha odam nima uchun yuribmiz? Bir farzandga 7 ta qo'shni ota-ona deydi. Hozir 40 ta bo'lsa ham kam bo'lyapti sizlarga. Ko'chada yurgan farzandlarni ustidan ota-onasiga bir narsa deydigan bo'lsangiz, kerak bo'lsa o'sha o'qishigacha borishadi, o'yigacha borishadi. Siz meni farzandimmi? Ustidan siz shunday debsiz. Yana necha marta gapirish kerak senga? Ha? Nima bo'lyapti yana? Assalomu alaykum. Ya assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hartugur. Yaxshimisiz, kelin? Rahmat. Siz biz erkak o'zimiz gaplashyapmiz, kelin. Siz ichkarida. Menga qarang. Pensiyaga chiqdim deb, g'irt bekorchi bo'lib qopsizlarmi, ha? Yo nima? Mahallada osh-poshga, xudoilarga chaqirmay qo'yishdimi sizlar? Chehra. Tavba qil. Men nima Gulchehra? Bo'ldi qilgan. Nega bo'ldi qilaman? Qarang, kelin. Nima? Yomon niyatda kelganimiz yo'q. Jon kuydirganimiz uchun gapiryapmiz. Avval o'zingga bor, keyin nog'ora qoq deb qo'yibdilar.
o'zingizlarni gapirgan gapingizlar o'zingizlarga bilinmaydi-ya? Sizni foydasiga gapirilyapti. Mani qizimni tinch qo'yinglar. Hozirgi kunda yoshlik qanaqadir boshqa yo'l bilan bir ko'chaga chiqib ketayotgansa, ikkita qo'shni yoki bitta qo'shni bilgan bo'lsa, kirib palonchixon, qizingiz shu tarafga ketdi-ya, desa, sizlar mani g'ibatimdan qilishdan boshqa narsani bilmaysizlarmi? Mani bolamdan boshqa bola ko'zingizga ko'rinmadimi deb juda ham qattiq olishadi, og'rinishadi. Nimaga mani bolamni bu mahalla so'rayveradi, nega gapiraveradi, nega palonchilarni gapirishmaydi? Oriyatli qiz hozir har bir xonadonga kerak. Odobli qiz har bir xonadonga kerak. Iymonli qiz har bir xonadonga kerak. Chunki har bitta ota-ona farzandni katta qilganda juda katta orzu-umidlar bilan katta qiladi. Tunov kuni qizim dugonalarining tug'ilgan kuni edi. Hammasi bir xil bo'lsin deb shu tug'ilgan kuniga kiyinib ketishdi bir xil bo'lib. Buni nimasi yomon, a? Bu bir kun emas. Ancha kundan beri gapirilyapti bu gapi. Jon qizim, to'g'ri tushuninglar, biz sizlarga yomonlikni ravo ko'rayotgan joyimiz yo'q. Baraka topkir. Iltimos, shu nasihatingizni uyingizdagilarga bering, xo'pmi? Men uyimdagilarga gapirib qo'yganman. Bo'ldi. Bo'ldi qil. Tunov kuni ham nima emish? Mahallani jen sovetlari. Yarim yo'lda to'xtatib olib 2 soat nasihat qilsa bo'ladimi? Qizingiz undoq, qizingiz bundoq o'qishga bormabdi deydimi? Nima sizlar meni qizimga qaraolmasizlar? A? Qaraolmasizlar? Bo'ldi. Bo'ldi qilmayman. Yaqinda bittasi ham keladi. Nasihat qilgani o'zlaricha. Nima uchun shu jon kuydiryapti deb o'ylamayapsizmi qizim? Sizga jon kuydirganimiz uchun, siz yaxshi bo'lsin uchun, oxirda sizga rahmat olib kelish uchun bu gapni gapirilyapti sizga. Rahmat. Jon kuydiradigan otasi bor, onasi bor. Sizlarga nima? Tavba qildim. Bizning vazifamiz gapirib qo'yish, ogohlantirish. Osaylar o'zingizga foyda. Gulchora bo'ldi qilgan. Qilmayman. Bo'ldi ichkari kir. Uzr. Sog' bo'lasizlar. Bo'pti. Yuring, mayli. Uzr, biz oldingizdan o'tdik, choy ichardik. Mayli. Yuring, foydasi yo'q. Foydasi yo'q ekan. Eskidan etiladi, yetti qo'shni mahallada qizga xo'jayin, ular ota-ona ular ham. Ular e'tiboriga olish kerak gapini. Ota-onalar xafa bo'lmasin hech qachon. O'zi ko'rmaganini qo'shni ko'rishi mumkin ko'chada. Qizi yurishtirishi bilaman bir xil qizlar o'ydan o'ralib chiqib nari qibori yechina deganlar ham bor. Yuz boshlarini boshqa qilib o'ydan o'ralib chiqib ketib darro o'rtoqlari aynitishi mumkin. Bor shuni endi kamdan kam hammani aytolmayman, lekin qizlar o'z yaxshi qizlar o'z odobli qizlar o'z ko'p. Dadam telefon qo'yibdilar. Ko'tarma bo'ldi. Olmasdingiz qo'ymaysizlar de. Hozir javob berasan, yana kechagidek ezib yuboradi. Qattasan, kim bilasan, nima qilyapsan? Keraymsang. O'zing yaqinlik qilsan. Ketdik. Singlim. Kecha qizingizni bir yigit bilan bekatda ko'rdim. Bir-birini qo'yniga kirib o'tiribdi. Ko'ppa kunduskini odamlari oldida yana qolmishiga yirtiq shimlarni kiyib opti. Nima u yirtiq shim kiyib, butun tanasini ko'z-ko'z qilib kiyib yuribdimi? Nahot siz ko'rmagan bo'lsangiz, nahot indamagan bo'lsangiz. Menga qarang. Sizning nima ishingiz bor-a? Bunchalik ezma, mujg'ov bo'lmasangiz, a? Tavba qildim. Ha nima? Siz o'sha tushunmay gapirayotgan kiyimlaringiz hozir urfga kirgan, modaga aylangan. Mani qizimni boshqa qizlardan qayer ekan, a? Chiroyli zamonaviy kiyinib yurgan bo'lsa, ha buni nimasi yomon ekan, o'rgilik? Moda. O'sha yirtiq shim, o'sha kalta yubka, yopishgan shim, orqa oldi sinalari ochilgan shu modami? Menga qarang. Men sizni-chi, opam deb hurmat qilardim. Sizni nima ishingiz bor-a?
یا نمه حقیز بار من قزم میکیگن کیم لره بله توبه قلدم آنسانو کرو ها قزمو آل دیگن گبلر بیجیس مسکن شکلب انصاب برسن توبه قلدم بارین یول ازدن قامن توبه اگر بندن کهین یولمدن چقیب حیلسو اوف نصیحتلر قلدیم بوسیز ایا با ترمیم سود بود که برو آرام بور گلدم زیم اتانا اوزه ای سز داریز باشکه چه دب قیار دو بر وقت شم مگن خالده لیکن بر با اپیتی یاشلا انچه انشالی خیالی اپیتی قزلان کرسیز و قزبالا دردیز حازین قزبالا ما کلم ما جوان ما بله بامیاب قاشن ایلی قبایه وال شده اولما کپریلان قویوال شده اولما چاشلان قویوال شده این مایل اوز چه بو این مدنیت ده بلشوات شکلیشون مدنیت که کرمید بزن مسلمان چلی اوز به خلق اوز خیالی ایبالی از الابادتن شنو قبب کهگن مخلا قینال واده شنو که تربیهسز فرزندلان ارقستن کی واده خونو قوشنلو کی واده من بالمگی ابرد بولدم من بالاسه سایه یورب کیچس گلد این نمیده آتانسه qizi xoligan kiyim tizzasidan yuqori qanaqa onasidan otasini oldin kiyib chiqib ketar ekan nega indashmaskin deb mahalladagilar kuyibotdi alo ha tinchlikmi nima bo'ldi yana ha tinchlik emasdi qizing qayerda yuribdi voy nimaga a telefonini ko'tarmayaptimi yo'q ko'tarayotgani yo'q Xavotir olib telefon qilyapman. Men ham qildim. Ko'tarmadi. Qancha vaqt bo'ldi? Qachon keladi? Keladi. Xavotir olmang. Ha, tezroq kelsin, xavotir olyapman. Qayerdaligini bilmasam, menga xabar bermasalaring. Mana qarang. Men o'zi gapgacha juda ham shoshib turmadi. Dugonalarim hamchi ketma-ket telefon qilib ezvorishdi. Bu yerda siz qilasiz, tinchlik bormi o'zi? Faqat shu gap bo'lsa, o'tirish bo'lsa senga. Namuncha xavotir olasiz, bo'r yermidi qizingizni? Mayli. Tezroq kellaring. Bo'pti, xo'p, men ketdim. Ey, pram izvoratlar, ey. Bizi 3ta qiz bizga qatki bor o'qib kelyapti bizga qatdan kelyapti bizga nechida kelyapti bizga kim bilan kelyapti bizga kim bilan ketyapti bizga bizani tekshirib qarab ehtiyot qilishardi u undan bizga hech ham xafa bo'lmasdik chunki bu birovni egasi-ku bu qizlar deb aytishardi endi hozir otalar ham beparvo choyxona kafe restoran ulfatchiliklariga ko'proq ruju qo'yishib bolani tarbiyasi bilan shug'ullanishmayapti qonunni to'g'izib kiyintirib qo'ygan bilan u tarbiya emas u yasantirib o'qtayga moshina olib bergan u tarbiya emas alyo ha bo'ldi hozir yetib boraman bilasanku ayollarni ishi tugamaydi ha ravshan ish keldimi sayfiddin qorinboy keldimi qozon boshida deysanmi ha yaxshi guruch solaveringlar hozir 10 daqiqada yetib boraman ha xo'p endi bu serial ko'rib o'tiraversa ona maishatda yursa ota buvilarni vaqti bo'lmasa hozir butun kafe restoranlarda gaplar restoran kafeda bo'lib qariyalargacha qari zo'r yuradigan kampirlargacha kafe restoranlarda o'tirishadi gapda xudo xayrini bersin o'tirsin umri uzoq bo'lsin bemalol lekin oiladagi tarbiyaga undan ham ko'proq e'tibor berishsa bu bosh ustiga bo'lardi a'lo nur bo'lardi bu narsa ertaga ko'rishamizmi albatta o'qishingga bormaysanmi yo'q rahmat qilib yiqsanda ertaga vaqtliroq kelsang ko'proq vaqt birga bo'lamiz mayli otamga bir bahona toparman top hozirdan o'ylagin xo'p otaning onaning befarqligi oxir oqibat ularning el oldida sharmanda boshi egik bo'lishiga olib keldi shu bois shoshilinch ravishda qizning to'yi o'tkaziladi
juda ko'p oila qizlarni kelin qilishib juda kuyib qolishibdi. Hozirgi yoshlarga berilayotgan tarbiya u men o'ylayman bizani mentalitetdan tashqari tarbiya bo'yapti. Sag'al o'ylab ko'rsin, bizi o'zbek bizi, bizi musulmon bizi, bizi go'zal tarbiya egasi bizi. Kuyov bola zudlik bilan o'tkazilgan to'y xarajatlarini qoplash uchun xorijga ishga ketadi. Uyda bir o'zi qolgan kelin poshsho xuddi qizlik paytidek vaqtini seriallar ko'rish, telefonda qarindoshlar va dugonalar bilan gaplashishga sarflay boshlaydi. Telefon, telefon, telefon. Suprayotganda ham telefon, ovqat qilayotganda ham telefon. Tegilar olib ketadimi ovqatini? Voy, mana o'rtoq ko'ryapsanmi? Uf, qanaqa ahvolga tushib qoldim. Ahvolimni qara. Hozir senga rasm qilib jo'nataman, xo'p? Oldingmi? Bularda farqi yo'q ekan. Bir ikkita bor ichsa ham supurishaveradi, supurishaveradi. Ha, ahvolimni qara. Selfi, selfi. Qayerdan chiqdi selfi o'lgura? Ey o'g'lar. Kelin bo'lishmagan yo'qman. Nima qilib qo'yding? Nima qilib qo'yding? Afsus. Seni qayer maqsadlarda katta qilgan edim ha? Nima qilib qo'yding, bolajonim? Mana jabrni tortyapsan. Faqat o'zing emas, jabrni men ham tortyapman. Ha, bolajonim. Afsus, afsus. Endi bu holim bo'ladi, ha? Nima bo'ladi? Xudo, o'zing insof ber. O'zing insof ber, o'zing insof ber. Turmush o'rtog'i xorijga ketgan yosh kelin qaynota qaynonasining xizmatini qilish o'rniga ijtimoiy tarmoqlarga mukkasdan ketdi. U esa tobora qaynota qaynonaning sabrini to'ldirib bordi. Qachon qarasang oshxonada ham qo'lda telefon. O'tirganda ham qo'lda telefon, televizor ko'rsa ham qo'lda telefon. Bilaman shunaqalarni. Endi nima deysiz, bularni gapirganimdan ham quloq solmaydiganlari ham bordi. Nima qilish kerak, hayronman bularni, bilolmadim nima qilish kerak, gap bilan ham hech to'g'ri bo'lmayapti. Keyinchalik kelinni birpasda xonasiga yugurib kirib, o'ziga o'zgacha aroq berib, ko'chaga shoshib chiqib ketishi odat tusiga kiradi. Kelin qaynota qaynonaning nasihatlariga quloq solmadi va oxir oqibat katta janjalni keltirib chiqardi. Mariga, ona qizim. Bugun maktabinga bordim. Ota-onalar mayliza ekan. Qadayni ham vaqti yo'q, ayayni ham vaqti yo'q. O'qituvching santorinda gapirdi. O'qituvching juda xursand sandan. O'qishi ham yaxshi dedi, Malikaxonni nevaraysi dedi. Odoblari yaxshi, o'qishlari yaxshi, lekin bundan ham yaxshi bo'lish kerak dedi. Xursand bo'lib keldim onam. Rahmat. Barakalla. Barakalla. Kim bo'ldi qizim? Hoy yordam bermasangiz bo'lmaydi akajon, o't ketdi. Ona qizim. Hoy bormasangiz bo'lmaydi akajon, quda bo'lgur bormi? Xo'sh. Hoy
o'sha o'lgur qizga nami ko'chaga haydabdi aka. O'zingiz borib bir balo qilib bermasangiz bo'lmaydi, bu joyga tegdi. Ha, u ham yetmagandek. Ha, qizimni qo'lidan telefonini olishga balo bormi? Qizim bechora ko'chada qolib ketdi. Men shu uchun tuqqanman, qizimni ularga bo'lib yergina yutmagan qudam men. Qizginamni xo'rladi, adoyi tamom qildi. Xo'p, o'zingiz bosing. Yuring, jon aka, jon yuring. O'zim boraman, xo'p. Jon qizlarim, jon bolalarim, hayoli bo'linglar, iboli bo'linglar, baxtinglarni o'ylanglar. Qosh ko'zingiz o'zi shunday ham chiroyli, bepardoz. 16, 17, 18 yoshli eng go'zal davringlar, bahor davringlar, eng chiroyli. Juda chiroyli narsalarni o'ylaydigan vaqtingiz, hayotingizni o'ylaydigan, hayotingizni buzmanglar. Hozirgi bolalar ham shunaqa qizlarni yaxshi ko'rishadi, baribir. O'zingizlar qosh ko'zingizlar, chochlaringizlar qanday yaxshi. O'z-o'zan atlas ko'ylaklar kiysanglar, bahor bo'lib ketasizlar. Azizlar, mana ko'rdik. Otaning, onaning tarbiyadagi loyiqatligi bois yosh oila barbod bo'ldi. Afsuski, bunday holat har birimizning mahallamizda uchrayapti. Shunday ekan, farzandlarimizga ortiqcha mehr ko'rsatayapman deb, ularni baxtsiz bo'lishiga sababchi bo'lib qolmaylik.